Assalomu alaykum, ijtimoiy tarmoqdagilar. Yana bitta so'rimiz. Farg'ona viloyati Bag'dodga kelib tushirdik. Eniga 240, bo'yiga 260. Mana tagi g'ildirakli aylanishlari joyida. Bir kishi turib, bemalol harakat qilsa bo'ladi. Qiyinchiliklari yo'q. Taraflarga tormozlari bor. Kimga qiziq bo'lsa, shu raqamga raqam qo'yamiz, shu raqamlarga bemalol aloqa chiqishlari mumkin. Narxiga keladigan bo'lsak, 3 700 000 so'm доставка vodiy bo'ylab. Kimga shunaqa sifatli so'rilar kerak bo'lsa, bemalol aloqa chiqaverasizlar. Pollarga keladigan bo'lsa, 14 ga 2,5 qarag'ay taxta bo'lgan, tagi g'ildiraklik. Mana. O'ta ajoyib, yoqimtoy.